Ilon sudralib yerda yotgan arra tazaga bexosdan tegib kesildi. U darhol g'azabga to'ldi. Ortiga qayrilib, arraning tishlarini qattiq tishladi, ammo o'tkir tishlar og'zini teshib, hamma joy qon bo'ldi. Kuchli og'riqda u o'zini qattiq haqoratlangandek his qildi va butunlay junbushga kelib, bor kuchi bilan tanasini arraga o'rab, bu dushmanni bo'g'moqchi bo'ldi. Natija oldindan ma'lum edi. U qanchalik qattiq siqqan sayin tishlar shunchalik chuqur botdi. Oxirida tanasi tig' bilan butunlay kesildi. Psixologiyada buni yovvoyi ot effekti deyishadi. Sabab atigi kichik jarohat bo'lishi mumkin, ammo halokatga olib keladigan narsa. Shu jarohat tufayli o'zing yaratgan ortiqcha hissiy reaksiya. O'sha ilon hech tushunmay o'ldi. Uni aslida o'ldirgan narsa qimirlamay yotgan arra emas, balki o'zining nazoratsiz boshqarilmagan hissiyotlari edi. Shuning uchun bu hayotda eng qiyin narsa boshqani kechirish emas, g'azabda o'zini jarohatlaydigan menni qo'yib yuborishni o'rganishdir.